Hammamiz vitr namozini o'qiymiz har kun. Shu vitr namozidan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan bir zikr bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam doim vitr o'qisalar, shu zikrni aytardilar. Vitr tugatish bilan astag'firullohni o'rniga shu zikrni aytardilar. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vitr o'qiganlaridan keyin Subhanal malikil quddus deb 3 marta aytardilar. Va uchinchisida ovozlarini cho'zardilar, baland qilib ovozlarini cho'zib aytardilar. Ya'ni Subhanal malikil quddus, Subhanal malikil quddus, Subhanal malikil quddus deb ovozlarini cho'zib aytardilar. Biz ham shu sunnatni o'zimizga odat qilib olishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana bir sunnatlariga amal qilgan bo'lamiz.